Ona deymiz-u otamiz qoladi yolg'iz. Ular bo'lmaganida bo'lmasdi o'g'il qiz. Bu ko'rkam zamonlarda ayol aziz mukammal, erkaklarga so'z qolmas, go'yo emas-ku odam. Otalarning hurmati ursoyga qo'ymaymiz, lekin onamiz kunini har soniyada o'ylaymiz. Telefonga qaraylik. Qachon qildik qo'ng'iroq? Onajonim deymiz-u, otamiz chetda biroq. Lekin shunda ham bizni teng ko'radi otamiz. Lekin mehri teng emas, ona butun hammamiz. Bolalikda, so'xlikda biz uchun bor bo'lgan. Uyga sosibgina issiq non olib kirgan. O'qitdi-ku kam qilmay, ko'nglimizni so'radi. Sal olis bo'lib qolsak, ko'nglimizni so'radi. Ota, ona davlatdir, bu qadarki foydamiz. Qirolicha onalar-ku, sultonlar-ku otamiz. Sulton bo'lmasa davlat.